Assalomu alaykum aziz bolalar. Bugun biz sizlar bilan o'zbek tili fanidan navbatdagi 115-chi darsimizni boshlaymiz. Qani, hammamiz fikrimizni bir joyga to'plab olaylik. Kitob daftarimizni tayyorlab olamiz. Bugun biz sizlar bilan birgalikda o'tadigan darsimiz gapning bosh bo'laklari. Bugungi darsda gapning bosh bo'laklarini ajratishni, bosh bo'laklarning tagiga chizishni hamda gapning chegarasini aniqlashni o'rganib olasizlar. Birinchi topshiriq. O'yla, top usuli. Gaplarni o'qib, chegarasini aniqlang. Bolalar, bu topshiriqda nechta gap borligini topishga harakat qiling. So'ngra daftarga yozib olamiz. Daftarga yozganimizda husnixatga e'tibor berishimiz kerak. Xo'sh, topshiriqda nechta gap bor ekan? Barakalla bolalar, topshiriqda 3ta gap bor. Odamlar cho'lga suv keltirdilar. Paxtakorlar u yerlarga paxta ekishdi. Bog'bonlar mevazor bog'lar yaratishdi. Xo'sh, ayting-chi bolalar, birinchi gap kimlar haqida aytilgan? Juda to'g'ri, bu yerda odamlar haqida aytilgan. Odamlar haqida nima deyilgan? Ularning suv keltirganligi haqida aytilgan. Juda to'g'ri bolalar. Demak, odamlar keltirdilar. Gapning bosh bo'laklari bo'lib hisoblanadi. Odamlar so'ziga bir chiziq, keltirdilar so'ziga esa ikki chiziq chiziladi. Bosh bo'laklar o'zaro bog'lanib, fikr anglata oladi. Kelasi ikki gapimizdagi bosh bo'laklarni ham mustaqil topishga harakat qiling. So'ngra bosh bo'laklarning tagiga chizib qo'ying. Bosh bo'laklarni topa oldingizmi? Barakalla bolalar. Ikkinchi topshiriq. Bilib oling. Gapda kim yoki nima haqida fikr aytilayotganini, kim yoki nimani qanday ish bajarayotganini ifodalovchi so'zlar gapning bosh bo'laklari. Bosh bo'laklar o'zaro bog'lanib, fikr anglata oladi. Masalan, rasmlarga diqqat bilan qarang. Gul ochildi. Gul so'ziga bir chiziq, ochildi so'ziga esa ikki chiziq chiziladi. Suv oqdi. Daraxtlar gulladi. O'zingiz mustaqil mana shu gapning qaysi biriga bir chiziq, qaysi biriga ikki chiziq chizilishini topib ko'ring. Topa oldingizmi? Barakalla bolalar. Kelasi topshirig'imiz o'ylaymiz, topamiz. Usulidan foydalanamiz.
Demek, men hazır sizlerge. Bitta tapışmak yaşıraman, oylab tapış. Tapışge harakat kılin. Dikkat bilen eşitin balalar. Bir tüyen bar güldürak, hamma yeri yaltırak. Yana bir takrarlayman. Bir tüyen bar güldürak, hamma yeri yaltırak. Topishmoq javobini topa oldingizmi? Barakalla bolalar. Bu topishmoqning javobi traktor. Endi mana shu rasmlarga qarab gaplar tuzib ko'ring. Tuzgan gapingizda gapning bosh bo'laklari ishtirok etishi kerak. Traktor dalada yer haydayapti. Gapning bosh bo'lagini toping-chi. Topa oldingizmi? Juda yaxshi bolalar. Kelasi topshirig'imiz o'ylaymiz va fikrlaymiz usuli. Demak, mana bu yerda bolalar maqollar berilgan. Ana shu maqollarni birgalikda o'qib, ma'nosini tushunib olishimiz kerak. Harakating sog'liging, mehnating boyliging. Hurmat qilsang, hurmat ko'rasan. Mehnat qilsang, davron surasan. O'qib oldingizmi? Juda yaxshi. Agar bolalar sizga bugungi darsimiz yoqqan bo'lsa, siz birinchi raqamli smaylikni tanlab oling. Agar siz darsda qiyinchilikka duch kelgan bo'lsangiz, ikkinchi raqamli smaylikni tanlang. Agar siz dars davomida qiyinchiliklarga duchor bo'lib, kattalar yordamiga muhtoj bo'lgan bo'lsangiz, uchinchi raqamli smaylikni tanlab oling. Tanlab oldingizmi? Uyga vazifa. 3-mashq. 133-betdagi mashqni sharti asosida bajarish. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, sog' omon bo'lingizlar. Kelasi darsimizda uchrashguncha.